يا طالب الدنيا تماهل في الطلب لا تحرصن فعمرك الفاني ذهب وازهد فما فوق الثرى مستقبل والموت يأتي فجأة فخذ السبب بسم الله الرحمن الرحيم <سؤال> الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد الله سبحانه وتعالى دمرت دم سرب من علم ابن قيم رحمه الله فوائد كتاب لارنوقش تداوم الله <سؤال> ما يتدلكي فلما صوره ألقاه على باب الجنة أربعين سنة الله سبحانه وتعالى آدم عليه السلام آدم عليه السلام سورة بيرجج جنة eshigini oldida qirq yil tashlab qo'ydi chunki yaxshi ko'ruvchini odatida odati yaxshi ko'rgan kishisini eshigida turish bo'ladi ya'ni odam alayhissalom ollohni yaxshi ko'rgandan keyin ollohni eshigida tursin degan ma'no u kishini odam hech narsa emas edi bir paytlar degan ma'nodan kelib chiqadigan xorlikni yo'liga tashladi ya'ni insonda e, zul borda o'zi inson o'zi asli muhtojligi muhtojlik zul odam e, bir paytlar hech narsa emas edi hech narsa emas bo'lgandan keyin unga olloh berdi shuning uchun ham ba'zi odamlar birovlarni xorlamoqchi bo'lsa avval hech narsang yo'q edi deb boshlaydi sen mana shu qishloqqa kelib eding avval hech narsang yo'q edi bizni ishxonamizga kelgandan keyin paydo bo'ldi avval hech narsan yo'q edi men bilan <mimmona> sherik bo'lgandan keyin senga bu narsalar paydo bo'ldi deb o'sha har kim o'zi minnat qilmoqchi bo'lgan odam avval u odamni hech narsa emasligini eslatadi o'ziga bu zul bu ya'ni xorlik odam alayhissalomga ta alloh taolo butun insoniyatga mana shu yo'qligini eslatadi eslatadiinson şey yani, bir paytlar eslasin hech narsa mas edi inson yo'q edi alloh taolo uni yo'qligidan paydo qildi mana shu xorlik eslatish yo'liga u kishini tashlab qo'ydi farishtalarga qaratib hammalaring mana shu odamga sajda qilinglar degan uh, kunda ajablanib ketmasligi uchun faxrlanib kibrlanib ketib qolmasligi uchun iblisu yamurru ala jasadihi iblis u kishini jasadini oldidan o'tardi ut va undan qiziqardi ya'ni ajablanardi edi aytardiki خليقتا. خليقتا. ya'ni nima uchundir yaratilgansan sen deydi qanaqadir bir maqsad uchun sen yaratilgansan der keyin uni og'zidan kirib orqa tarafidan chiqar di va aytardiki agar men senga hukmron qilinsam seni halok qilaman agarda sen menga hukmron qilinsang men seni aytganingni qilmayman senga osiy bo'laman deb aytardi shayton bu shayton bilmagan ediki o'zini halokati shu odamni qo'lida ekanligini xuddi fir'avnni halokati muso alayhissalomni qo'lida bo'lganday o'zi bilmagan mana bu faxrlanish inson qayerdan pand yeyishini odam qayerdan pand yeyishini bilmaydi masalan mana bu faxrlanmaslik kerak shuning uchun katta gapirmaslik kerak deganida shayton mana shunaqa qilib bilmagan ediki halokati shuni qo'lida bo'lishini qaradi bir to'da loy turibdi sopoldan loydan yaratilingan shuning uh, uchun uni mensimadi keyin haligi loyga surat berilgandan keyin shaytonga hasad kasalligi o'rmalab kirdi keyin keyin odam alayhissalomni chiroyli bir ruh kirgandan keyin odamga bir go'zal bir nur berildi mana shundan keyin ki hasad kirdi unga ruh berilgan paytda u hasad qiluvchi o'ldi o'sha joyda tamom bo'ldi bitti odam alayhissalomga azizlik to'shagi oyoqlariga gilamlari oyog'ini ostiga yozilganda <laughs> ya'ni olloh aziz qildi va butun farishtalarni u kishiga sajda qildirib ilm o'rgatib o'sha paytda ot maxlu u kishiga butun maxluqotlar hammasi oldiga ro'para qilindi an shu paytda fastudiro muddai nahnunusabbih degan ya'ni biz senga tasbeh aytamiz degan davogarlar olib kelindi kimlar ular farishtalar ya'ni bir paytlar farishtalar biz senga tasbeh aytamiz biz o'zimiz qilamiz hammasini degan davogarlarni olib kelindi ya'ni ila hakim ambiuni deb aytuvchi hokimga qani aytinglarchi da'vogarlar sizlar uh, biz shunaqa uh, undan ko'ra yaxshimiz biz o'zimiz qilyapmiz degan gaplaringda sodiq bo'lsalaring menga xabar beringlar mana bu ismlarni deb va vakil uh, undan uh, allama degan bayinotni va allama al asma kullaha degan hujjat bor edi ya'ni odam alayhissalomni afzal ekanligini bayinoti nima edi allama al asma kullaha u kishiga Ta alloh taolo butun ismlarni o'rgatganligi edi o'sha bayinotni vakil hali farishtalarga aytmagan edi ya'ni yanigo'yoki bir vakil kelib turib uh, kelinglar sizlardan alloh taolo mana shu narsa haqida so'raydi degan vakil hujjati bor uni degan narsani aytmagan ediki qani aytinglar sizlar desa ular ular davo boshlarini iqror ko'kraklariga yengishtirib qoldi ya'ni bosh ko'tarilgan holatda nima bo'lib qoldi boshi past bo'lib uyalib qolgan go'yoki kishini shaklida bo'lib qoldi ya'ni iboralar hammasi tashbih nimasida -ta bir kinoya tarzida kelyapti ki tushunishimiz kerak faqoma munadi tafdil o'shanda afzal qiluvchini nido nidochisi jarchisi ya'ni olloh tomonidan bir jarchi nido qilyaptiki fi andiyati al andiyatimalaka farishtalar jamoalarini ichida nido qilyapti yunadi usjudu ya'ni sajda qilinglar degan nido keldi nido qiluvchi tarafidan min wa, wa nahnu o'shanda farishtalar hammasi biz degan davoni betohratligidan ular qutulib pokizalandi go'yoki <laughs> ular o'sha bitoh... uh, biz degan narsa yomon narsaku endi va nahnu ana bu narsa ya'ni bir tomondan qaraganda biz afzalmiz degan narsa chiqadida davo chiqadi mana shu narsani betohratligidan ular sajda qilinglar degan narsaga bo'ysunib tohratli bo'ldi degani ya'ni o'zlarini o'zlari <coughs> pokladilar bu kamchilikdan <coughs> bu tahorat nimada bo'ldi biz ilmimiz yo'q degan idish ichidagi uzr suvi bilan <laughs> ya'ni bizda hech qanday ilmimiz yo'q degan uh, ko'zani ichida uzr aytish suvi turibdi o'sha suvdan ular sajda qilinglar degan narsaga bo'yin so'nish bilan va nahnu degan betahoratlikdan poklanib chiqdi fasajadu ala taslim o'shanda ular taslim bo'lish tahorati bilan sajda qildilar tahoratiga ko'ra degani tahorati bilan ya'ni taslim bo'lish tahorati bilan go'yoki tahorat qildilarda o'sha tahoratda endi sajda qildilar va iblisu nahiyatan lam yasjud bu iblis bo'lsa sajda qilmadi degan tarafda qoldi ya'ni nahiyatan lam yasjud degani sajda qilmadi degan tarafda qoldi chunki u iflos edi xafas edioz u e'tiroz bildirish najosati bilan u odam shayton ifloslangan edi e'tiroz bildirdi ya'ni sajda qilinglar desa men sajda qilmayman degan e'tirozni bildirdida u mana shu bilan u ifloslangan edi uni najosati tohrat olish bilan tuzaladigan emas edi chunki u ayniy najosat edi xuddiki kuchukni butun dengiz suviga yuvsa ham pok bo'lib qolmaydiku cho'chqani masalan dengizga tushirib nechi ming yil choyib yuvsangiz ham toza bo'lmaydi baribir chunki najosati ayni u u tahoratli bo'lmaydi shuning uchun shayton tohratli bo'lolmadi u iflos narsa edi chekkada qolib ketdi falamma tamma adam odam alayhissalomni kamolati tamomiy bo'lgan paytda u kishiga aytildiki qiyil shu paytda aytildiki ala vajhi usjudu o'chudu degan buyruqni go'yoki o'zchudu degan holat bir yuzki o'sha yuzni ustida bitta chiroylilik holi kerak ana endi ya'ni, yani go'yoki yuzga chiroyli bir yuzga bitta hol qo'yib qo'ysa u yana ham chiroyiga chiroy qo'shib yuborganday o'sha bitta hol kerak ya'ni o'zchudiga deb endi qodar o'sha paytda gunohni taqdir qildi odam alayhissalomga gunoh qilish oldingi o'zchudu degan maloikalarga aytilingan odamga bo'lgan azizlikni ketkazish uchunmikan yo azizlikka yana chiroyiga chiroy qo'shish uchunmikan chiroyiga chiroy qo'shish uchun o'sha gunoh taqdir qilindiki liatabayana asarul ubudiyat fizul o'sha zuldagi o'zini past olishdagi ubudiyat nimasi uh, nima asari zohir bo'lishi uchun ko'rinish uchun mana bu narsani farishtalar oxirini bilmagan edi farishtalar bu yerda boshqa bir olloh taoloni hikmati bor edi bu nima zullul ubudiyani ko'rsatish ubudiyat xorligini bu yerda manzilati tavba degan narsa bor ekan gunoh qilgandan keyin tavba qilish manzilati bor mana bu narsani alloh taolo ko'rsatish uchun taqdir qildiki odam alayhissalom mevani yeb qo'yishini ya adam ey odam agarda sendan mana bu luqmadan afu qilinganda edi hasadchilar aytardi kayfa fuddila zu sharahin lam yasbir ala shajara bitta daraxtni yema deganiga sabr qilolmagan ochko'z odam qanday qilib turib afzal qilinadi deyilardi agar afu bo'lmaganda edi alloh taolo afu qilmaganda afu qilmasdan turib odam afzal deyilsa shu gap keladi a bu bitta daraxtni yema deganda sabr qilolmasdan yeb qo'ygan o'zini nafsini tiyaolmaydigan odam qanday qilib turib bu farishtalardan afzal bo'lishi mumkin deyilardi <laughs> agar seni e, nuzuling ya'ni yerga tushishing bo'lmaganda edi bu nafaslarni ul anfas ya'ni nafaslarni ko'tariladigan bir baxtlik onlari tepaga ko'tarilmasdi masalan odam yerga tushgandan keyin yerdan qancha nolalar yuqoriga ko'tarilyapti hozir ollohni bunda katta maqsadlari bor alloh taolo bu holatlarni yaxshi ko'radi butun yer yuzidagi odamlarni nolasi o'sha uchun ham zulm holatlarini alloh taolo yaratadi o'sha zulmni orqasidan qancha ohvohlar qancha duolar ko'tariladi allohga ya'ni mana bunday narsalar alloh taologa ko'tarilmasdi agar odam alayhissalom yerga tushmaganda edi va hal min sailin degan risolalar tushmasdi olloh subhanaa taolo har kuni kechani oxirgi uchdan birida dunyo osmoniga tushib qani birov so'rovchi bormi ijobat qilaman men duo qiluvchi bormi ijobat qilaman so'rovchi bormi beraman deb turadi o'sha narsalar bo'lmasdi odam agar yerga tushmaganda va ro'zador odamni og'zidagi hidlanish degan xushbo'y hidlar ravoihlar bu nimalar rayhonlarni hidi urpimagan bo'lardi bunday tepaga ko'tarilmagan bo'lardi ana shu paytda ma'lum bo'ldiki demak mana bu tanovul ya'ni odam alayhissalomni mevani yeb qo'yishi ochko'zlik uchun bo'lmagan ekan bu bu qadar bilan bo'lgan ekan qadar bilan bo'lgan ekan bu bo'lishi kerak bo'lgan ish ekan o'zi zotan o'zi alloh subhanauva taolo odamni yaratish paytida o'zi aytdi inni fil ardi ardixlifa dedi uni jannatda demadi men yerda xalifa qilaman deb jannatda yaratdi demak jannatda yerga tushishi kerak edi odam alayhissalom tushishi nima uchun katta maqomga chiqarish uchun katta maqomga chiqarish uchun bu yerga chiqib keyin bu yerdan tepaga nima qilib chiqish uchun xuddiki haligi bir balandroqqa chiqish uchun bir pastroqqa tushib bir haligi chiqadigan joyi bo'lsa o'sha yerdan sakrab ko'tarilib ketgandeyda bu bunda juda ko'p ko'p hikmatlar bor juda ko'p hikmatlar bor o'ylab qarasangiz masalan shuncha odam alayhissalom bir o'zi bo'lib chiqdi nechi kishi bli kiradi jannatga bu yerda qancha yer yuzida qancha masalan sabr ubudiyati masalan zolimlardan ollohni o'ch olish sunnatlari duo qiluvchilarni duosini ijobat bo'lishi va hokazo va hokazo qarasangiz jannatda bo'lmaydigan narsalar bu yerda bo'ladi shuncha narsa mo'minlarni sinov bo'lishi bu sinov orqali keyin qancha darajalar ko'tariladi hamma jannatda bo'lsa bu sinovlar bo'lmaydi hamma bir biriga do'st hamma nima kim afzal kim afzal emas u ma'lum bo'lmaydi u afzal afzal emasni bilish uchun bilinishi uchun demak ko'rinishi uchun bu narsa yerga tushirib ana endi yerda bu bu nima xuddiki haligi rengga tushirilgan odamlarda edi rengga xuddi o'xshatsangiz o'sha bir musobaqa maydoniga tashlangandek ana endi ko'riladi imtihan yukramul maru yuhan kimdir hurmatlanadi kimdir ya adam jannati lak va buka yeguriladi go'yoki yni hol tili bilan alloh taolo tarafidan aytilayotgan narsadey xuddi ey odam seni jannatda kulib yurishing o'zingni foydangga edi o'zingni foydangga ammo taklif hovlisida bu yerda dunyoda seni yig'lab yurishing biz uchun deydi endi alloh uchun qaysi afzal odam uchun bo'lganimi olloh uchun bo'lganimi demak yerdagi odamni yig'lab yurgani ming marta afzal bo'ladi jannatda kulib yurgandan ko'ra chunki bu odam yerda nima uchun yig'lab yuradi jannatda ko'proq yana kulish uchun ya'ni bu narsa juda judayam katta martaba bilan odam alayhissalomni gunoh qilishdan oldingi holati afzal bo'ldimi gunoh qilgandan keyingi holati afzal bo'ldimi oldinmi kiyin keyinmi keyingisi bu, bu mana shuni tushunishimiz kerak gunoh qilgandan keyingi holatda nima jihatdan afzal bo'ldi u kishi odam alayhissalomda oldin bo'lmagan zul ya'ni unchalik bo'lmagan zul paydo bo'ldimi tavba qilish siniqlik paydo bo'ldi shuning uchun ham aytiladiki qancha qancha gunohlar borki odamga bir zulni sinishni olib keladigan gunohlar bor qancha qancha kibrni olib keladigan toatdan afzal deb oqibat o'laroq bu shunday o'zidan emas oqibat o'laroq o'sha paytda yaxshi bo'lgan ekan shunday bo'lgani deydigan narsa bo'ladida is shu bo. ish yaxshi degani emas bu shu ishni bo'lgani mana shu yaxshi oqibatga olib kelganligi jihatidan oqibat o'laroq aytiladi agar buni tushunmasangiz kitobni yopib qo'yib boshqa kitob o'qish kerak bo'ladi ma kasarahu izzi jabarahu meni izzatim uni sindirgan kishiga agar fazlim uni tuzatsa hech qanday zarar bo'lmagan bo'ladi ya'ni u nima zarar ko'rdi u odam allohni izzati uni sindirib keyin allohni fazli uni tuzatib qo'ygan bo'lsa bu sinish bilan bu tuzalish insonga nima kuch beradi xuddiki ya'ni urush ko'rgan davlatlar masalan urush ko'rgan davlat urushdan oldin kuchli bo'ladimi urushdan keyin kuchli bo'ladimi urushdan keyin ko'p kuchlari ketib qolib qurollari tugab ketadimi yoki kuchayib ketadimi kuchayib ketadi ya'ni bu sinaladi shaxslar sinaladi davlatda butun joylar odamlar joy cöy joyiga kelib qoladi hamma narsa ochiladi xuddiki chang bosilgandek bo'ladi ammo unday bo'lmasa hech narsa bilinmaydi shuning uchun ham qiyinchilik bo'lmasa hech narsa bilinmaydi ya'ni do'st qachon sinaladi o'sha qiyinchilik paytida yonida turish bilan rijollar qachon sinaladi mavoqiflar bilan agar mavoqiflar muvak bo'lmasa u reja hamma rejallikni davo qiladi u rijallik davo qilsa uni jins o'laroq rijal bo'lishi mumkin lekin ma'no o'laroq ko'p erkaklarda unaqangi jins yo'q aksar aksarida yo'q rasululloh aytganlaridek odamlar xuddi yuzta tuyayu ichida bitta nor tuyani topolmaydigan holatiga o'xshaydi deganlar yuzta poda ichida bitta yukortak desak bitta nor tuya topilmaydi lekin odam sonida tuyoq sonida odam ya'ni nechta odam borsa shuncha odam bor deyiladi hozirgi paytdagi davlatdagi odamlarni sanog'ida edi shuncha odam yashaydi deyiladi odam sonida odam ular mana bachchavozlar ham odam soni bilan sanaganda odam lekin qanaqa odam ular odammi ular bunday o'ylaganda hayvon ulardan yaxshi chunki hayvon jamiyatga foyda beradi jun beradi sut beradi mindiradi ko'payadi boylik ko'payadi hayvonlar bilan ular bilan bor narsa yo'q bo'ladi kislorodni yutib yo'q qilyapti ular hayotdagi bozorlardagi narxlarni qimmat bo'lishiga sabab bo'ladigan jamiyat uchun parazit bo'lgan ortiqcha odamlar hisoblanadi ular lekin hisobda olsangiz nufuzga odamga soniga kirib ketaveradi saylovlarga qatnashadi masalan boshqa azizlik nimasi to'ni siniqlik badaniga to'g'ri keladi ya'ni qachon siniqlik bo'lsa o'shanga azizlik keladi bu sunnat hammasi shuning uchun hech qachon kishi men degan gapni gapirmaslik kerak ana degan gap ana degan narsa kishidan men degan odamdan azizlik to'ni yechib olinadi lekin johil odam o'ylaydiki men qancha ko'p e, men desam shuncha obro'yim oshadi deb o'ylaydi shuning uchun odam o'sha o'sha tomondan kelgandan keyin harakatlari ishlari shunday bo'ladi o'zini misol qilaveradi o'zini maqtaveradi men unday edim meni taqvom meni taqvomga to'g'ri kelmaydi meni nasl nasabim endi u boshqa u o... deb hamma narsada de men men o'zi oldindan aytib qo'ygandim bu gaplarni men o'zi bilardim bu narsani men qilmaganimda bunday bo'la ollohga qaytarmaydi fazil ollohdan olloh meni asradi deyilmaydida men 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 faqat mana bunday holatda azizligim oshadi deb o'ylaydi aslida noto'g'ri bundan azizlik to'ni yechib olinadi bunaq xuddiki uh, alloh taolo aytgani kabi ana indal qulubuhum min ajli men men sababimdan qalblari singan odamlarni huzuridaman ya'ni o'sha odamlardaman men degani ular bilan birgaman men uchun qalblari singan odamlar degan mutakabbir odamlar emas bu o'sha isroilli xabarda keladi bu bu odam alayhissalomni yegan bir luqmasi u kishiga ya'ni dushmanchilik qilib keldi keldi davom etdida hattoki u kishini bolalariga bu kes, uni kasalligi egallab ige, oldi bolalarini xuddiki odamni badaniga bitta narsa tushsa keyin keyin kattarib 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 qachondir o'zini nimasini xuddi egallab oladiku kasallik o'shanday odam alayhissalomni haligi yegan narsasi luqmasi bolalariga keyin o'tdi o'sha kasallik tamoman bolalarni hammasini kasallik egallab olgandan keyin latiful xobir bo'lgan zot vujuddagi uh, butun tabiblarni ya'ni fa inma yatyannakum minnihuda men tarafimdan sizlarga hidoyat kelajakdir kim agar meni hidoyatimga ergashsa dunyoda adashmaydi oxiratda baxtsiz bo'lmaydi degan tabiblarni qo'llariga ko'ra davoni alloh taolo yubordi ya'ni go'yoki odamlar hammasi dardga chalinib bo'luvdi alloh taolo o'zini huzuridan tabiblar jo'natdi tabiblar kimlar mana bu oyatdagi tushunilingan tabiblar ya'ni alloh taolo tarafidan kelgan hidoyat bu shunaqangi davoki bu kim agar uni tanovul qilsa albatta shifo topadi birorta kasalligi qolmaydi birorta kasalligi qolmaydi tabib bu kelgan tabiblar odamlarni e, manhi ya'ni qaytarilgan narsalar bilan parhez qildi parhez qilishga buyurdi ya'ni bu narsa xuddiki badandagi tabiblarni badandagi holatidan kelib chiqib o'xshatish bo'lyaptida uch xil narsa bilan bo'ladi degdikku birinchisi istifroq kasal odamni birinchi qilinayotgan ishi ichini bo'shatish kerak keyin ikkinchi quvvatini joyiga qaytarish kerak uchinchisi parhez parhez ya'ni o'sha quvvatni saqlab turish uchun va kasallikni qo'ymaslik uchun parhez qilinadi parhezda ikkita foyda borda birinchisi ham quvvatni saqlash kerak parhez qilyapman deb tamoman yemay qo'yish bu bo'lmaydi bu chunki quvvat ketib qoladi parhez bo'lishi uchun demak quvvat kelib turishi kerak va kasallik yomon narsa kirib qolmasliki kerak ana bu uçun, gerek, narsada go'yoki u tabiblar o'sha parhezni nima bilan qildi manahiylar bilan qildi yomon narsa kirib ketmasin zarar narsa kirib ketmasin va hafizal quvvata bil quvvatlarni bo'lsa nima bilan avomirlar bilan saqladi ya'ni ollohni buyruqlarini qilsa go'yoki badanga kerak bo'lgan ozuqa keladi agar olloh qaytargan narsalardan to'xtasa zarardan odam saqlanadi va istifroq bo'lsachi tozalash bubi tavba ularni ichidagi yomon haligi aralashgan qorishgan narsalarni bo'lsa tavba bilan tozaladi tavba bilan tozali qarasangiz hamma tarafdan ofiyat keldi xuddi tabiblarni qilayotgan ishini voqeda bu narsani eng kattasini payg'ambarlar qildi tabiblar agar badanlarni mana shu yo'l bilan poklagan bo'lsa ularni ichidagi axlotlarni bir necha yildan beri yig'ilib qolgan qurumlarni chiqarib tashlaydi parhez qilish bia yani tozalanish bilan qanaqadir ichimliklar ichirib ichaklaru oshqozon hamma joy tozalanadi undan keyin quvvat bo'ladigan narsalarni tanovul qiladi va shu bilan birga davomiy ravishda parhez qiladi bu ham xuddi shunday shariatni parhezi bu nahiy qilgan narsalari quvvat bo'layotgan narsalar avomirlar buyurgan narsalar va istifroq ishni tozalash bo'lgan narsani o'rnida tavba butun o'tgan haligi qurumlarni hamma narsani gunohlarni yuvib tavba qiladi juda judayam tashbih ya'ni ajoyib bir tashbeh a juda bir biriga o'xshash ey quvvatini zoyi qilib uni saqlamagan odam badanini quvvatini saqlamagan odam malomat qilinadi aqlsiz odam o'zini badanini saqlamaydi to'g'rimi masalan bir joyga temir aylanayotgan bo'lsa varrak ichiga qo'lingizni tiqmaysizku borib qo'lini tiqqan odam u aqlsiz odam bo'ladi aqlli odam hech qachon o'ziga bir zarar bo'layotgan narsani hech bir jihatdan qilmaydi e, saqlanib yuradi bu aqlga dalolat qiladi aql shuni buyuradi endi qarangki quvvatni zoyi qilgan odam bu quvvatini zoyi qilgan odam ollohni avomirlarini zoya qilgan odam namoz o'qimagan ro'za tutmagan buyruqlarni bajarmagan odam go'yoki badan uchun ovqat yemagan badanini ga quvvat bo'layotgan ozuqalarni umuman olmagan odamday bir zak joyda yotib olgan yoki bir ilon choqadigan joyga ki g'orga kirib olgan o'sha yerda bir yirtqichlarga yem bo'lgan odamday bu quvvatini saqlamagan v va o'zini kasalida hamma narsani aralashtirib qorishtirib tashlagan kasal odam saqlanishi kerak u ximyя bo'lishi kerak yo'q u parhez qilmasdan aralashtirib tiqavergan ichiga hamma narsani va hech qanday parhez qilmagan va istifroq ya'ni badanni tozalash achchiqligiga qiyinchiligiga sabr qilolmagan odam uchalasini ham yan bajarmadi ya'ni tabobatni eng rukuni bo'lgan uchta narsani ham bajarmagan odam la tunkir qurbal halak sen halok bo'lishni yaqinligini inkor qilma endi yaqinda tamom o'lasan deyapti chunki kasallik fasodga butun tarqalib bo'ldi ya'ni fadda u mutaromin fasad kasallik fasodga tarqaldi hamma joyga yetib bordi xuddiki rak nimalari butun haligi yurakgu o'pka hamma joyda doktorlar aytadiku endi iloji yo'q buni egallab bo'pibdi o'rab qo'yibdi hamma joyda deganday o'tib ketdi agarda sen qadar senga yordam berib sen o'zingni foydang uchun tabibga yordam madad bo'lganingda edi parhez qilish bilan o'sha parhez nimadan bu pastkash shahvatlardan bu past bo'lgan shahvatlardan parhez qilish bilan tabib deb bu yerda kimni aytyapti payg'ambarga ergashishni aytyapti agar bu pastkash dan himoya qilish parhez qilish degani inson o'zini havoyi nafsiga ergashishni tashlab agar payg'ambarga ergashganingda edi sen butun lazzatlarni har turlari bilan va har xil ishtahalik iş, narsalarni har turlari bilan uh, zafar topgan bo'larding ya'ni qo'lga kiritgan bo'larding yani bu dunyoni o'zida inson payg'ambarga ergashgan odam shu dunyoni o'zida rohat qilib yashaydi o'zi inson rohat uchun yuradi hamma ham maqsadi rohat qilish lekin uni yo'lini topolmaydi inson buni birdan bir yo'li payg'ambarga ergashish lekin bu shahvat haligi bug'lari insonni ongini ko'zini pardasini qoplab qo'ydi ya'ni shahvatni bu, bu, nimalari bug'i go'yoki gu, bir bug' ko'tarilgan paytda ko'zni oldida hech işte, nima ko'rinmay qoldi sen o'yladingki puxtalik bu va'dani naqdga almashish sotish deb o'ylading haqiqiy puxtalik kim ko'rib kelibdi jannat do'zaxni senga jannat bo'lsa bo'lsin menga may bo'lsa bas quy maydan hozirgi oldingda turgan narsadan quy qo'y, qoy nasiyasini nasiyani o'g'riga chiqargan deb turib nasiya deb turib payg'ambarlar aytgan va'dalar nasiya bu dunyoni ko'zini oldida ko'rinib turgan narsalar naqd bo'ldi naqdni olamiz nasiyani berib beriyuboramiz degan narsani sen puxtalik deb o'ylading hozir bu holat ko'pchilik odamlarni aqlliman degan katta katta professorman deb yurgan odamlarni yu, ko'z qarashi shu ular yutuqdaman deb o'ylaydi yutuqdaman deb o'ylaydi o'zi aslida ular yutqizgan odamlar bopladim deb aytadi aslida ular boplangan odamlar deydiku ya bu qarang qanchalik ko'r <laughs> ko'r <laughs> bu ong ya'ni bu ko'r ko'rmaydigan <laughs> qalbni ko'zida bu o'zini g'irt zararini foyda deb o'ylaydi bir <laughs> lahza sabr qilishdan sabr qilolmadida betoqat bo'ldida abadiy xorlikni bo'yniga oldi bu odam ya'ni mayli do'zaxdan kuysam kuyaveray lekin hozir mashat qilib qolsam bo'ldi deb o'yladi dunyo talabida safar qilib uni dunyoni quvib yurdi orqasidan dunyo bo'lsa undan ketadigan narsa ya'ni qancha quvlasa ham dunyoni inson yetolmaydi yetgan paytda o'zi qarib qolgan bo'ladi agar yetsa ham ya'ni qarib qoldi degani bu dunyo ketdi degani odamdan chunki masalan inson bir umr yoshlik umrini ketkizib dunyo uchun agar quvlab borib yoshi yetmish yoshga kirgan paytda o'zi ko'zlagan niyat qilgan dunyoni ikki baravari bilan yetsa ham agar o'shanda bir kishi kelib aytsa agar yigirma yoshligingga qaytasanmi shu dunyoni berib desa nima deydi ma deydi demak nol nol bo'lib turibmiz ekanda hozir hozir yigirma yoshli bola demak hozir shu yerda xuddi haligi qora nigir aytadi deydiku bir qora tanli hozir ham yotibmanku deganday bananni tagida yotsa bir odam kelib nima yotibsan nima qilay mana bananlarni terib sotib bozorga olib borib foydalansang uni qilib nima qilaman puling ko'payadi keyinchi xizmatchilar olasan yer olasan keyinchi xizmatchilar ishlaydi sen yotasan desa hozir ham yotibmanku degan o'sha hozir yigirma yoshli yigit agar shu yetmish yoshga kirib milliardlab pulni topib keyin o'sha pulingga yoshlikda almashasanmi desa nima deydi aqlli odam e deydi ikki qo'llab topshiradi ma deydi demak shu ekan u dunyoga topib yetib bo'lmasak yetib bo'lmasligini bitta nimasi bu ochiq dalili inson umri o'tib ketadi o'sha narsa bilan dunyo uchun safar qilib bording dunyo o'zi ketayotgan narsa oxiratga safar qilishdan o'tirib olding safar qilmasdan vahiya ilayha rohila bu bo'lsa o'sha nima oxiratga ki qarab ketyapti bu bu basiro ya'ni hiya degani bu basiro oxiratga boradi ya'ni boradigan joyingga tayyorlanmasdan ketadigan joyingni obod qilyapsan dunyo shuda o'zi odam obod qilib obod qilib o'sha yerda bir kun ham yashamaydi kerak bo'lsa yo yashasa ham qancha yashaydi faqat qiyinchilik bilan yashaydida kimlargadir qoldiradi qoldirgan narsasi butun talash tortishish yana kimlardir hali o'lmasdan boshlaydi tortishishni hali bu o'lib bitgani yo'q buyoqdagi merosxo'rlar buyogi xotini boshqasi qarindoshlari kelgan o'lik o'likda qolgan shuning uchun ham ba'zi odamlar bunday odamlarni ahvolini ko'rgandan molu dunyosini kuchukka yozib berib ketganlar bo'lgan nimaga degani kuchuk avlo ekan bulardan ko'ra deganida de. haqiqatini ko'rgandan keyin mana bu o'sha adashishni bir ko'rinishi bu ham buyoqdagilarni unga vafosi yo'qligini ko'rgandan qayta undan ko'ra kuchugim menga vafo qildi shu oldimdan ketmay turdi deb atrofdagilar hammasi uni nimadir ilinjisida yurganligini ko'rib kuchukka vasiyat qilib ketganlar bo'lgan masalan hozir bor shunaqalarni eshitasiz milliardlab pulni kuchukka vasiyat qilib ketgan yozib ketgan agar bir odam arzimagan narsani qimmatbaho narsa bilan almashtirayotganligini sotib olayotganligini ko'rsang va katta bir narsani arzimagan narsaga almash sotib yuborganligini ko'rsang bilginki u esi past odam degani u ibrohim millatidan yuz o'girgan odam u safih odam bo'ladi qaysi juzda agar yuz o'girsangiz o'sha juzchalik safihlik kelaveradi ya'ni safihlik darajat safih bilan safih masalan bir xil safihlarni oldida bir xil safihlar aqlli bo'lib qoladi bir biriga narsa ya unchalik emasda endi deydi bitta bittasiga qarab ikkosi ham safiy o'zi aslida demak safihlik bu juziy narsa qanchalik ibrohim millatidan yuz o'girsa shunchalik safahati bo'laveradi qanchalik yuz o'gursa shuncha masalan nimada bo'lsa ham kasb qilishda bo'ladimi hayotini o'tkazishda bo'ladimi nima nimada agar rasulullohni sunnatidan chiqqan tomoningizda sizga safihlik kelgan bo'ladi o'sha odam yutqizgan bo'ladi ovqat yeyishda işte olasizmi suv ichishda olasizmi uxlashda olasizmi namoz o'qishda olasizmi agar kimda kim, kim rasulullohni namozida namoz o'qiy olmasa o'sha odam safihlik o'sha darajasicha o'shandan bilsak bo'ladiki o'zimizni qadrimizni fn odam alayhissalomga asli ubudiyat salomat bo'lgan paytida gunoh ta'sir qilmadi ya'ni asli ubudiyat ubudiyatni aslisi odam alayhissalom gunoh qilganlaridan keyin ham shaytonga o'xshab nima qildimda nima qilasan men to'g'ri qildim deb olmadi ey robbim o'zing kechir robbindeb ubudiyatni aslisi odam alayhissalomda shakllanganligi uchun gunoh ta'sir ta qilmadi ya'ni bu ubudiyat qancha kuchli bo'lsa gunohni shunchalik ta yoqib yuboradi u gunohni qildiraman degan shaytonlar yonib ketadi uni oldida mana bu narsa asli ubudiyatni qanchalik kuchliligiga qarab ibn adam bi ey odam bolasi olloh taolo ya'ni hadis qudusiydagi gapini keltiryapti agar sen yer qobig'ichalik xatolar bilan menga yo'liqib keyin menga hech narsani shirk keltirmagan bo'lsang men uni qobig'ichalik mag'firat bilan senga chiqaman ya'ni alloh subhanava taolo eng yomon ko'rgan narsa shirk olloh shirkni kechirmaydi oyatini ma'nosi bu sayyid ya'ni olloh va taolo bilgach bandasini gunohi bu unga qarshi chiqish xilof qilishni maqsad qilmagandan bo'lgan ya'ni qasddan qilmaganligini bilganligi uchun odam alayhissalom jannatdagi mevani yema desa yo'q yeyveraman nima qilsa qilsin deb yedimi yo'q u yerda bir qasd hech qanaqangi allohga xilof qilishimni maqsad ham qilmaganedilar u kishi fi hikmatihi alloh taoloni hikmatiga bir ta'na qilib ham qilmagan ya'ni alloh taolo yani ta yani buni noto'g'ri qilgan nima ham bo'laydi bu narsani qilsa hech narsa qilmaydi qilaversa ham degani ollohni hikmatiga tana qilish ko'p odamlar o'zi bilmagan holatda masalan o'ylamagan holatda hikmatga tana qiladi masalan odam a'zosidagi bir narsani aytadi bu keragi yo'q o'zi deydi bir xil kallasi katta doktorlardan eshitasiz buni u anovmi bir a'zosimi masalan yo'q umuman foydasi yo'q kerak olib tashlasa ham bo'ladi deydi o'zbek mardimdan chiqayotgan ana bu bitta narsani chuqqalasangiz bir ikkita bolt ortib qoladiku nima uchun desa yo'q u kerak emas o'zi deydi u deb balkim shundaydir masalan moshinani g'ildiragiga masalan nechta balon bolt bilan murvat bilan tortiladi oltitadir masalan beshtadir o'shani to'rtta qo'yib qo'ysachi desa bo'laveradi yuribdi mana falonchi meni boshinim doim shu bilan yurgan uchta qo'ysangiz ham yuraveradi ikkita qo'ysangiz ham yuraveradi lekin joyi kelgan paytda bir поvоротda bitta tormoz berib yo boshqa bir нагрузкаga tushganda o'sha payti bilinadi uni nimasi yuravergani bilan xullas ya'ni bu insonni qilgan narsasi hali bu ollohni yaratgan narsasida mana shu narsa bekorga yaratilgan kerak emas degan odam kofir bo'ladi bu odam ya'ni bu narsalarni o'ynab yaratganimiz yo'q ya, birorta qum zarrasi bekorga yaratilgan emas birorta dengiz suvini bir tomchisi yoki birorta giyoh o't bekordan bekorga ko'karib chiqmaydi uni albatta hikmati bor xullas odam alayhissalom ollohni hikmatiga tana qilib bu gunohni qilgan emaslar shuni bilgani uchun alloh taolo odam alayhissalomni xatosi ya'ni insonni nimasi <mazim> bilan bo'lmadi qasdi bilan bo'lmaganligini bilgandan keyin qanday qilib turib uzr aytish yo'lini o'rgatdi Fa fataqoadam odam alayhissalom robbisi tarafdan bir qancha kalimatlarni oldi ya'ni olloh o'rgatdi bündeydi, mana bundayde mana bunday degan narsalarni olloh o'zi o'rgatib o'shalarni aytgandan keyin olloh tavbasini qabul qildi qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana arsh tagiga borib sajda qilaman o'shanda menga olloh bir <laughs> qancha mahammidlarni o'rgatadi <laughs> hozir <laughs> aytolmayman u deyaptilar <laughs> olloh o'zi o'rgatadi <laughs> keyin aytganlaridan keyin ya muhammad fasal fa fasaltuto rosak boshingizni ko'taring so'rang berilasiz va shifotu shaffa shafoatchi bo'ling shafoatingiz qabul qilinadi nima nima deysiz nima istaysiz deb rasulullohga o'zi o'rgatib olloh o'zi beryapti alloh subhanava taolo odamga tavfiqni o'zi berib o'zi yo'llab o'zi maqtab o'zi ajr beradi lekin o'sha tavfiq kelishi uchun odamni buyog'ida aslu ubudiya bo'lishi kerak ekan asli budiya buyog'idal qilaman degan narsasi bo'lishi kerak ekanda odamni allohga itoat qilaman degan tushunchasi bo'lishi kerak ana o'shandan keyin tavfiq keladi al aytadilarki banda o'zini masiyati bilan saidiniga osiy bo'lishni xohlamaydi valal jur'ati va uni harom qilgan man qilgan narsalariga jur'at qilishni qasd qilmaydi ya'ni buni insonlar vaila odamlar tarafidan qarasangiz ham masalan bir odamni xizmatchisi bor atay mana shu saidni tagiga suv quyish uchun qilgan ish bor yana bitta xizmatchini qilgan borku o'zini shahvati uchun çün nimasidir uchun qilib qo'ygan sayid o'sha ikkita narsani albatta o'rtasini ajratadi aqlli sayid bu ikkita qulni bir biridan farqini biladi masalan xiyonat bo'lgan narsa bor ochiq xiyonat qilgan narsa bor shahvatga ergashib qilingan narsa bor shahvatga ergashilgan narsani butun odamlar uni yengil sanaydi ammo ochiqdan ochiq xiyonat qilib tagiga suv quyaman deb qilsa u boshqa narsa keyin ولكن النفس والشيطان وقهر الهوى بالعفو لكن tabiatni g'olib bo'lishlari va nafsni ziynatli ko'rsatishi shaytonni ziynatli ko'rsatishi havoyi nafsni ustun kelishi g'olib bo'lishi va alloh taolo kechiradiku degan narsaga ishonish mag'firatga suyanib qolish umid qilish degan narsalar bor mana shu uchun banda gunoh qilib qo'yadi shu uchun bu banda tarafidan bo'layotgan narsa ya'ni banda shunday deb banda tarafdan shunday bo'ladi amma min janibi rububiya ammo rububiyat tarafidan qarasak endi fajaroyanul hukm bu hukmni joriy bo'lishi bo'ladi ya'ni odam nima uchun osiy bo'ldi desa banda tarafdan qarasangiz u havosiga ergashdi shaytonga ergashdi va hokazo va hokazo mana bu aytilgan narsalar endi olloh tarafidan qarang alloh taolo nima uchun bunga bu gunohni ish qilishini taqdir qildi alloh nima uchun bu gunoh ish qilsin taqdir qildi desa birinchidan bunda nima deyapti jarayanul hukm olloh taoloni hukmi joriy bo'lishi uchun alloh taolo robbil alamin ollohni aytgan narsasi bo'lyapti va izharu izi rubuiya rububiyat azizligini zohir qilish azizligini va ubudiyat xorligini zohir qilish va kamalul ehtiyoj va komil muhtojlikni zohir qilish ya'ni olloh agar qo'yib bersa sen masiyat qilmay turolmaysan degani odam o'sha paytda haligi ko'rinib qoladi kamchiligi va zuhuru aail asmail husna asmoil husna asarlarini zohir bo'lishi xuddiki alloh taolo afu qilishi g'ofur uh, kal afui val g'ofur degan masalan alloh taoloni afu ismini asari ko'rinadi g'ofur ismi tavvab ismi halim ismlarini asarlari ko'rinadi kimga limanja taiban nadima tavba qilib pushaymon bo'lib kelgan odamga alloh taoloni o'sha mana shuncha ismlarini asarlari ko'rinadi va muntaqim va adolat ismlarini asari ko'rinadi va zilbatshi shadid kuchli quvvat egasi degan asarlar ko'rinadi kim uchun liman va lazimal uchunzr bu gunohida turib olgan va maarroni lozim tutgan ya'ni bu nimani xatoni xatoni lozim tutib turib olgan odamga alloh taoloni mana bu ismlarini nimasi ko'rinadi asarlari ya'ni bu ishda işte, turaversa olloh unga jazo beradi olloh subhanava taolo bandasiga komillikda o'zini yolg'izligini va bandani noqisligini va ollohga bo'lgan hojatini ko'rsatishni xohlaydi mana bu ollohni xohishi bu ollohu somat degan ma'nodan shu chiqadi ya'ni olloh somat dedimi olloh behojat bo'lgan zot butun xalqni hojati unga tushadi va ularni hojati tushishini va ularni noqisligini ko'rsatadigan narsalar gunoh qilishlari shuning uchun ham olloh aytdi yani rasululloh aytdilarkibu agar gunoh qilmay qo'ysanglar nima dedi olloh sizlarni ketkizib o'rnlaringga boshqani olib keladi ya'ni allohni sunnati mana bu ubudiyatni ko'rsatish uchun va va unga o'zini qudratini komilligini izzatini komilligini ko'rsatish uchun va mag'firatihi va o'zini mag'firatini komilligini 'afu qilishi rahmatini komilligini va komil yaxshiligini va satr qilishini halimligini va gunohlardan o'tib kechirib yuborishligini ko'rsatish uchun va bandaga bo'lgan ollohni rahmati unga ehson ekan u evazi emas ekan alloh taoloni beradigan keltiradigan rahmati bandani nimadir qilib o'tkazib qo'ygani uchun emas bu shunchalik sof ya'ni ehsonni o'zginasi uni muqobili yo'q uni nimaga alloh taolo masalan payg'ambarlarni tanladi nubuvvatni pay nima uchun berdi payg'ambarlarga nimadir o'tkazib qo'ydimi nimadir amal bilan yetib bordimi unga yo'q nubuvvat bu kasb qilinadigan narsa emas bu nubuvvat faqat va faqat nima ixtiyor allohni isti'fo qilib tanlashi ulaykal mustafaynal axyor dedi alloh taolo tanlangan odamlar ular degan demak bu olloh subhana taoloni mah shunchalik fazli alloh taolo odamni o'zini rahmati va fazli bilan agar qamrab olmasa odam shak shubhasiz halok bo'lishini ko'rsatish bo'ldi bu mana bu uchun olloh taolo nimani taqdir qildi odam alayhissalomni gunoh ish qilishini taqdir qildi falillah e, kam fi taqdiri min ya'ni bu uslubi taajjub bu qiziq qarang shunchalik olloh e, taoloni qanchalik gunohni taqdir qilishda qarangki qancha hikmatlari bor ekan yani qancha qancha hikmatlar bor va qancha qancha unda tavba banda uchun tavbani tahaqquqi ya'ni tavbani haqiqiy ko'rinishi bilan birga qancha foyda va rahmatlar bor gunohdan tavba qilish xuddiki kasal odam davoni ichishiga o'xshaydi kasal bo'lgan odam davoni ichishga o'xshaydi va qancha qancha kasallik borki bu sog'ayib ketish sababiga aylangan ya'ni inson kasal bo'lib undan oldingi boshqa kasallardan ham yaxshi bo'lib ketib qolgan masalan bu narsalar kimnidir moshi urib ketadida kallasi bo'lib <laughs> qoladi keyin undan oldin g'ofil bo'lib yurardi lallayib endi mosh urib ketgandan keyin u yaxshi bo'ladi yoki bir to'kirib masalan kallaolb qoladi misol nimadir bu musibat bo'ladida ish rivojlanib ketadi masalan bolalarni yetim bolalar qilib yetim qolib otasi o'lgandan keyin ular <laughs> boya kun ko'rish <laughs> qiyin bo'lib bu urib buyoqqa urib aka ukalar bir <laughs> birini quvvatlab qarasangiz butun xalqni boyiga aylanadi otasi bo'lganda otam borku deb yuraveradia n hozirgilardek qirqqacha otam boqadi qirqdan keyin baland boqadi deb balkim seni itobing seni itoblashligingni oqibati maqtalgandir ko'pincha jasadlar kasalliklar bilan tuzayib ketib qoladi tuzalib ketadi ya'ni o'zi kasallikni o'zi kasallikni tuzatadi masalan xuddi odamni istak ichidan chiqayotgan temperatura ham shunaqada issiqlik o'sha kasallik kelgandan keyin qattiq temperatura qilgan paytda yoqib yuboradi uni viruslarinida undan boshqa haligi kasallikdan boshqa narsalar ham buni ichida yonib ketadi keyin yomonliklar ketadi xuddiki bir ba'zi nimalar aytganday Uh, o'rislarni bizni diyorimizga bosib kelishini yaxshiliklar bitta yaxshiligi uh, butun botil bo'lgan hamma haligilarni sehr kitoblari uh, qayoqdagi haligi kalom kitob birorta qoldirmay hammasini yo'q qildi ya'ni shuning uchun ham bizni diyorimiz hozirgi kunda yer kurrasida yo'q bo'lgan diyorga aylanib qoldi desak mubolag'a bo'lmaydi mavro nahr diyorlari toza xalqqa aylanib qoldi toza xuddiki unumdor tuproqqa eksangiz ko'karib ketadiganday turibdi hamma narsa kim kelib ekin eksa ko'karadi bitta sufiy kelib ekin eksa ham ko'karadi yoki bitta sog'lom aqida sohibi kelib ham eksa ko'karadigan maqbul shuning uchun masjidlarda yoshlar to'la masjidlarda yoshlarni haydab haydab bo'lmaydigan darajada bu narsa shuncha ne'matda yashaydigan şey haromangda yo'q bu gap misr diyorlarida yo'q bu gap erkinlik bor bo'lgan joylarda bu gap yo'q lekin nima uchun bizni diyorimizda bor desangiz o'sha bu narsani narsanais haligi qancha qancha kasalliklarni haligi musibatlar ketkazib yuboryaptida kasalliklar sog'ayishga sabab bo'lyapti mana shunday musibatlar yaxshiliklarga sabab bo'ladi uni musibatlar bor albatta qancha ahlimlar o'lgan odamlarni o'ldirgan ayoblar ayollarni paranjisini tortib olib hijoblarini yechgan buni zararini haligacha foturasini to'lab kelyapmiz biz xalqimiz lekin boshqa tomondan qarasangiz boshqa bir foyda ya'ni eng katta foyda xalqimizni tozaligi shiya emas xalq yoki nasora bo'lib nasora qilibormai xalqimizni bo'lmasa cherkovlarni qurib cho'qin hammang desa cho'qinib ketardi xalq dinni saqlab qolish uchun hech narsa qilingani yo'q deyarli qilolmasdi ham o'zi zotdan hech kim lekin bu allohni fazli marhamati bo'ldiki o'shanday bir tog'utni bizni ustimizga kelib shuncha yil turishini o'zida bir ne'matlar chiqdi agarda gunohni taqdir qilish bo'lmaganda edi odamzod kibrdan halok bo'laredi shuning uchun ham qancha qancha ishonvachchalar borki ishonligi bilan faxrlanib aroq ichib yuraveradi qancha qancha buyoqda qullarni bolalari ta'biri <laughs> joiz bo'lsa borki o'zini qulligi bilan pushaymon bo'lib ollohdan umidvor bo'lib yuradi o'shalar umidvor bo'lganligidan borib eshonlarni xizmatini qiladiki bizga bir narsa foyda bo'lsin deb ana yani bu narsada ya'ni bu odam bu tomonni tushunishi kerak hamma narsada asl bo'lgan narsa asli ubudiya ollohga u bilan inson xor bo'ladigan bitta gunoh u bilan ollohga erkatoylik qiladigan qancha ollohga faxrlanib kibrlanadigan toatdan ko'ra yaxshiroqdir bu ma'noni oldinroq aytdik buni shamatu g'alaba shami siniqlik shamdoniga tushadi to'g'ri keladi ya'ni g'alaba qayerga keladi siniq joyga keladi degani shuning uchun ham ollohga toat qilsalaring sizlarga g'alaba keladi nasr g'alaba toat bilan bo'ladi g'alaba kofirlarga ustun bo'lish bilan bo'lmaydi yoki sabablarni ushlash bilan degani emas bu to'g'ri sabablarni ushlash kerak lekin o'sha şey sabablarni eng kattasi o'laroq toat birinchi o'rinda hop yana bir foyda bu boshqa foyda banda o'zini nafsini xorlashchalik narsa bilan hurmatlay olmaydi ya'ni nafsni qancha xorlasangiz shuncha nafsga ikrom keladi nafsni qancha xorlasa va uni xorlashchalik uni aziz qila olmaydi qancha xorlasa shuncha nafsga nima bo'ladi azizlik keladi ya'ni bu bir xil narsani qancha qiynasa shuncha man badanni masalan qancha rohatda qo'yib qo'ysa yaxshi sog'lom yuradimi yoki ushlab tursami ushlab tursa agar badanni qo'yib yuborsangiz <laughs> ozroq vaqtdan keyin qarasangiz ketdi odam semirgan boshqa bo'lgan hech narsa yurishga ham qudrati yetmaydi mana hozir <laughs> qarasangiz o'n sakkiz yigirma yosh bolalar zo'rg'a <laughs> yuradi lapanglab zo'rg'a yuradi nimadan o'sha qo'yib yuborganligidanda qo'yib yboganigidan yugursa boshqa bo'lsa turnika tortilsa qancha qiynasa o'zini badanni shuncha maza qilib yuradi masalan qancha qo'yib yuborsa rohat deb turib bu tomondan qiyinchilik keladi u pishillab o'tirgan joyida o'zi qiynalib o'tiradi terlab va nafsini qiynashchalik narsa bilan rohatlantira olmaydi ya'ni nafsni qancha qiynasa shuncha rohat kelar ekan kamaqil Nafsi rahaten, rahaten. Nafsi nafsi. men nafsimni qiynayveraman av degani hatta ma'nosida bu yerda av degani hatta ma'nosida attodi rohatga to yetgunimcha nafsimni qiynayman deyapti rohatga yetgunimcha nafsni qiynayman chunki nafsni xorligida nafsni karami bor hurmatlash bor yoki nafsni xorligi nimada nafsni karomidadir degani yushbiuha odam nafsini ochligichalik narsa bilan to'ydira olmaydi nafs qancha och bo'lsa shuncha to'q bo'ladi ya'ni kunda yegan och bo'laymish oyda yegan to'q bo'laymish deydimi o'shanday ya'ni boyni bolasini qarasangiz shuning uchun ochko'z bo'ladi kambag'alni bolasiga qarasa ma desa ham biron narsa yo'q yo'q deydi masalan olgisi kelmaydi o'shani chunki baribir yemay o'rgangan unga yeb o'rgangan bo'lsa o'shanga ko'rgandan yopishadi ota onasiga ham qaramay birda bu narsa ya'ni hamma biladigan gaplar o'zi asli aql bilan qarasangiz vala o'mi nafsni hovfidan ko'ra hovfichalik narsa bilan ya'ni nafsni qo'rqish qo'rqitadigan narsachalik xotirjam qilib bo'lmaydi qancha nafsni qo'rqitsangiz shuncha nafs xotirjam bo'ladi keyin ya'ni o'shandan keyin odam ollohdan qo'rqadigan bo'ladi do'zaxdan qo'rqadi va uni yaratuvchisi va yo'qdan bor qiluvchisidan boshqa ya'ni ollohdan boshqa har bir narsadan uni uzoqlashishchalik narsa bilan uni yupatib bo'lmaydi nafsni eng yupatishi ollohdan boshqadan uzoqlashishi bilan bo'ladi qanchalik ollohdan boshqada har tomondan agar uzoqlashsa nafs allohga yaqinlashsa shunchalik unga uh, yupanish keladi va nafsni o'ldirishchalik narsa bilan nafsni tiriltira olmaydi xuddiki aytilgani kabi nufusi hayatuha an yahya yamutu nafslarni o'limi uni hayoti bo'ladi ya'ni nafsi o'lik deyiladiku nafsi o'lgan bizda nafsi o'lik degani nimaga ishlatiladi xo'jayinni nafsi o'lik deydiku bu teskari ma'noda ya'ni nafsi o'lik degani judayam ochko'z degani o'zi aslida nafsi o'lik degani hech narsaga qaramaydigan zohid odam degani nafslarni o'ligi degani uni hayoti degani kim agar yashamoqni xohlasa mansa yamutu kim yashashni xohlasa o'ladi ya'ni kim agar nafsim yashasin desa bu odam o'li halok bo'ladi nafsim o'lsin desa yashaydi bu odam sharobul odamaro havoi nafsi sharobi juda ham shirin lekin u sharoqni keltiradi sharoq degani nima a qurg'oqchilik ya'ni u qurg'oqchilik keltiradi havoi nafsi sharobi shirinu lekin u undan keyin suvsizlikni keltirib chiqaradi suvga tiqilishdi ya'ni g'ussa u sharoq degani o'sha tiqilish yaxshi shirinku o'tib tiqiladi bir kun deganda shiringina o'tadi luqma yaxshigina tuyulgan bilan lekin bir joyga borib shundoq kimda kim agar haligi faqni to'rni bug'ishini eslasa unga donni tashlash yaqin bo'ladi oson bo'ladi ya'ni go'yoki inson bir qushday o'zini tasavvur qilsa qush uchib yurganda bir joyda don turibdi agar u donni olay desa to'rga tushadi to'rga tushgandan keyin xayol qiling u bug'ilib yotibdi u to'rga bog'ilgandan keyin ovchi keladi uni oladi so'y yeydi uni o'sha narsani o'ylagandan keyin bu donni olmay tarqib ketish oson bo'ladi tushunarlimi ya'ni bu go'yoki biz hayotimizda shundoq shahvatga erishayotgan oddiygina osongina shahvat turgan joyda keyin uni oqibatini o'ylasangiz nima bo'ladi u bir lahzalik shahvat lekin uni oqibati bir umrlik hijolat o'sha hijolatni o'ylagan odam mana u narsani tark qilishi oson bo'ladi ya muarqilan fi sharakil jamratu azmin shabaka shabaka ey nafs to'riga tushib qolgan odam sen qasdni bir nimasini jamzatib turib ya'ni qasdni bir to'dasini bir nimasini olgin ya'ni bu deganiki ozroqqina qasdni lozim tut qarasang shabakani yirtib chiqib ketgan bo'lasan ya'ni agarda mabodo sen to'rga tushib qolgan bo'lsang ham ozroq sabr qilib turib haligi to'rni yirtib chiqib ketishga harakat qilgin degani avvalambor gunohga tushma tepadagisi shu gunohga tushmaslik kerak agar mabodo gunohga tushib avchini to'riga kirib qolgan bo'lsa ham keyin sabr bilan o'sha joydan haligi to'rlarni yirtib yirtib chiqib ketishga harakat qilish kerak biz hozir hammamiz o'sha hozir osmonda uchib yurgan erkin qushdaymizmi yoki to'rga <laughs> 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 tushib qolgan qushdaymizmi qaysi to'g'ri keladi to'rga tushgan ya'ni havoy nafsni to'riga tushgan bu jaholat to'riga tushgan mana bu tomondan ko'p tomondan qarasangiz inson mag'lub bo'lib qolgan hatto ba'zi odamlarda tamoman umid uzilgan hech narsa qilib bo'lmaydi tamom biz bitdik hamma narsamiz tugadi degan dig xayol kelib qolgan yo'q ya'ni ozroq siz azmni ishlating ozroq nima sabrni qiling ilm va yaqin bilan ishonch bilan sabr bilan har qanday to'rlarni yirtib chiqib ketsa bo'ladi qisqa vaqt ichida Uh, bu ham bir foyda endi qadarni bo'lishi shart ya'ni qadar bo'lgandan keyin bo'ladi iloji yo'q shuning uchun sen silimga taslim bo'lishga moyil bo'laver ya'ni bol, bu nima taslim bu degani bu qachonki hamma narsa bu bo'lgandan keyin aytilayotgan gap endi bo'lar ish bo'ldi endi sen o'shanga qadarga rozi bo'lgin degani bu lekin bu boshqa tomondan qaraganda qadarga rozimiz deb indamay o'tiraverish degani emas bu qo'limizdan kelganini qilamiz oxiri <laughs> ollohni xohlagani bo'laveradi lekin biz qo'limizdan kelgan narsani qilishimiz kerak bo'ladi lillahi ard osmonlar va yerni mulki ollohniki olloh sendan bir dona donni qarz so'radi ya'ni olloh butun mulklar uniki bo'lib turib o' sen ham unikisan qo'lingdagi narsalar ham uniki sendan bitta don so'ravdi o'shani ham bermading baxillik qilding va olloh <laughs> taolo yettita dengizni yaratdi va lekin sen tarafingdan bir tomchi ko'z yoshini so'ravdi alloh taolo o'shani yaxshi ko'ruvdi o'shani ham sen qizg'onding ko'zing o'sha bilan quridi ya'ni o'sha bir tomchi suvni olloh taolo sendan ko'rishni xohladi agar suv bo'lsa maqsad mana dengizlar seni ko'zingdan yoshadigan oqadigan bir tomchi suv ollohga ke kerak emas lekin bu yerda ubudiyat olloh taologa inson ubudiyatni bajarishi shuning uchun ham arshni soyasida soyalanadigan yettitani bittasi bo'ldi xoliyan olloh taoloni bir odam ya'ni xoli holatda hech kim yo'q joyda ollohni eslab ko'zlaridan shashqator yosh oqqan odam haligi yettita arshni soyasida soyalantiriladigan odamlardan biri bo'ladi olloh bir dona don so'rovdi bermading bir tomchi suv so'rasa bermaysan deyapti ko'zni de suvi ya'ni yig'lashni yan manzur hop ko'zni qo'yib yuborish deydilar qalbga haligi ko'rilgan narsani suratini naqsh qilib bosib qo'yadi qalb bamisoli kaba va ma'bud zot sanamlarni yerda tiqilib turishiga rozi bo'lmaydi ya'ni qarang misol keltirishdi ya'ni qalb qalbmisoli kaba inson ko'zi bilan bir narsalarga qaraversa o'sha ko'rgan narsasi naqshi qalbiga kelib uriladi bu kabaga kelib turib kirib oladi olloh bu kabada o'zidan boshqani bo'lishini yoqtirmaydi demak bu degani nima qil degani ko'zingni tiy degani ko'zingni tiysang o'sha narsa bu qalbga naqsh bo'lib turib urilib qolmaydi degani dunya lazzatua dunyoni lazzatlari xuddi rangi qop qora ayolga o'xshaydi ayol alayk u senga ustun bo'lgan ya'na bo'lib ham ishlatadi seni negr ayol deyapti va hurul ey bo'lsa sen o'shalarni ulardan ixtiyor qilganingga ajablanadi biz turib negirga uylanib ketdi deydida negir deganda endi qora qoratanligi ya'ni bu odatda masalan oqtanli okay, odamlarga ularga uylanmaydiku odam bu buyoqdagi horinlar ajabda endi lekin o'sha havoi nafsni shahvatni nimasi bo'roni yoki uni nimasi deymiz shamol qattiq esgandan keyin nima deyiladi dovulimi dovuli o'sha havoi nafsni dovuli agarda ko'tarilsa sarat safat fi ong ko'ziga shunday nimani tuproqlarni jadda katta yo'l ko'rinmay qolgan o'sha uchun negrga uylangan bu <laughs> havoi nafsni bo'ronlari haligi changlarni olib kelib turib ko'ziga sochganligi uchun o'sha paytda meni ko'zim qayoqa ekan deydida odam endi <laughs> ko'zi ko'r bo'lgan u payta odamnidegan o'reinlar endi taajjubda bu kimga uylanib oldi deb subhanalloh deydilar qarang ajablanarli joyi jannat sovchilar uchun ziynatlandi ya'ni ziynatlanib butun o'zini ko'rsatib qani kim sovchi bo'lib menga kela ekan deb jannat bezanib turibdi endi sovchilar butun mahrni topishga hammasi jiddi jahdga kirishda harakatda وتعرف رب العزة إلى المحبين بأسمائه وصفاته جد مثل هذا جدو بس يخشى بلا هذا آه جد يعني جنة سوتش روشن زينة لاند شن دا ماهر تابش كي حركة يعني كم أجر ماهر دا أبارسة يد يتياد وتعرف رب العزة إلى المحبين بأسمائه وصفاته robbul izza o'zini yaxshi ko'ruvchilariga o'zini ism sifatlari bilan o'zini o'zi tanitdi va amilu alalliqo ular bo'lsa keyin ollohga yo'liqish uchun amal qildilar sen bo'lsa va anta mashg'ulun bil o'limar bilan mashg'ulsan shu jaddu yaxshi jaddu yaxshi jiddu emas hammasi o'sha ular amiluga mos kelyapti jannat ya'ni sovchilarga o'zini yaxshi ko'rsatyapti buyoqda uylanaman degan yigitlar mahrizlab izlab yuribdi alloh taolo o'zini yaxshi ko'rhairga tanitdi ular bo'lsa allohga yo'liqishlikka tanitib turib tayyorlanib turibdi sen bo'lsang o'limtiklar bilan borasan mana bu ya'ni eng past himmatlik odam o'limtik degani bu yerda dunyo dunyo bilan mashg'ul bo'lib arzimagan narsa uchun bir biri bilan aralashib qorishib urushib yurgan odamlar mana shunday bir buyoqdai oliy himmat odamlar nimalar uchun yuribdiyu sen nima uchun yuribsan deyapti juda judayam ajoyib bir tillo bilan yoziladigan gaplar yani sendan boshqa uchun uni qalbi bo'lgan odam bo'lmabdi bu odam ya'ni bu odam odam emas u degani ya'ni vujudi yo'q u odamni seni ya'ni yolg'on sevgi bilan birga bo'lgan tiling bor ya'ni bu degani yaxshi ko'raman degan tiling bor lekin yolg'on sevgi al ma'rifatu bisatun la yatau alayhi illa muqarrab ma'rifat shunday bir gilamki uni faqatgina allohga yaqin bo'lgan odamgina bosa oladi ya'ni ma'rifat kimga nasib qiladi degani bu muqarrab bo'lgan ollohga yaqin bo'lgan odamgagina ma'rifat beriladi mahabbatu nashidun la yatrubu alayhi illa muhibbun va muhabbat bo'lsa shunday bir nashitki uni faqatgina allohga allohni yaxshi ko'rib qolgan sevib qolgan kishigina uni kuyini chala oladi ya'ni muhabbat kuyini faqatgina mana shu ishqni ishqqa tushgan odamgina chala oladi yani ollohni yaxshi ko'rgan odam ana o'shanda keyin o'sha yaxshi ko'rgan yo'lda yura oladi yani deganida buni o'zini qoidasi bor muhabbatni o'zini yo'li bor quruq davo bilan bo'lmaydi bu narsa quruq da'vo bilan buni hamma biladi oddiy masalan do'stlik muhabbati yoki masalan erkak ayol o'rtasidagi muhabbat bu narsalarni shart shurtlari bor bo'lmasa har kim uh, yaxshi ko'rishni da'vo qilaveradi al hubbu fi alayhi jadda faliza qalla muhabbat bu ba misoli sahrodagi bir ko'lga o'xshaydi sahroni o'rtasida ko'l bor lekin unga yo'l yo'q shuning uchun ham unga borgan odam kam deyapti shuning uchun katta yo'l bo'lsa hamma o'sha borib oladi lekin u ko'lga yetib borish uchun qancha cho'lni bosib bu o'tishingiz kerak bo'ladi qancha qancha odam o'sha cho'lni bosib o'tgandan keyin ham u ko'lni topa oladi degani emas u sal xato qilsa buyoqarab bu yoqqa qarab burilib ketadi kam odam uni topib boradi muhabbatga erishgan odam allohni muhabbatiga erishgan odam juda ham kam al muhibbu yahrubu ila uzla والخلوه بمحبوبه بذكره كهرب الحوت الى الى الماء والطفل امه yaxshi ko'ruvchi odam uzlatga qarab qochadi yaxshi ko'rgan odam uzlatga ya'ni kim ollohni yaxshi ko'rsa u odam xoli qolishni yaxshi ko'radi olloh bilan bo'lishni yaxshi ko'radi mana rasululloh sollallohu alayhi vasallamga vahiy kelishdan oldin rasulullohga birinchi nima bo'ldi rasulullohga xoli qolish yaxshi ko'rsatilindi shuning uchun ham xiro g'origa borib bir qancha kechalarni o'sha joyda o'tkazardilar rasululloh va o'sha uchun o'zlariga kerakli oziq ovqatni olbolardilarda borib o'sha g'orda rasululloh uzlatda bo'lganlar hirog'origa borgan odam bi'ladi makkadan chiqib qancha balandlikda g'orni ichida unga hech kim chiqmagan yerga bu degani haqiqiy uzlat birorta odam e yo'li tushayotgan joy emasda bu yo'l tushayotgan joyda bo'lsa o'tgan qaytgan odam kirib an qilay deb kirib o'tirishi mumkin lekin erga chiqish uchun u qo'y deydi u kim borib keladi deydida ana shunday xilvat joyga borib rasululloh o'sha yerda bir qancha kechalar yotib ollohni zikr qilardilar olloh yaxshi ko'rgan odam shunday bo'ladi ya'ni o'zla o'zlatga qarab qochadi va xilva o'zini mahbubi bilan xilvatda qolish va uni zikri bilan ovunish xuddiki baliqni suvga intilganiday bo'ladi bolani o'zini onasiga talpinganday bo'ladi bu narsa xuddi misoli shunday baliqni suvga qo'yib yuborsangiz qanday mazza qilib ketadi yaxshi ko'ruvchi odam o'zini mahbubi bilan bo'lsa mana shunday ya'ni holatda bo'ladi men uylarni orasidan chiqaman umidim shuki balkim sendan xoli qolib sir yo'l bilan sendan nima qalbga bir suhbatlash suhbat qilamanmikan deb ya'ni sen nomingdan sen tarafingdan bir qalb bilan gaplashamanmikan deb uylarni oldidan chiqaman degani butun shahar qishloqlarni tashlab chekkaroq joyga borib seni eslayman deyapti ha shunday desa yaxshi ya'ni qalbim bilan qalbimga sen haqingda gapirib beraman deganda qalbimga shu ma'no shu o'zi qalbimga sen haqingda gapirib beraman banda obid kishi uchun ibodat qiluvchi odam uchun rohat yo'q illo tuvba daraxtini tagida rohat bo'ladi qachon tuvba daraxt jannatga borib shajorati tuvba daraxtini tagida o'tirsa keyin o'shanda oyog'ini uzatib dam olsa bo'ladi bo'ldi keldik manzilimizga deb vava yaxshi ko'ruvchi odam uchun qaror bir joyda to'xtam bo'lmaydi illa yovul mazid kuni to'xtaydi qachon yaxshi ko'ruvchi to'xtaydi mazid ya'ni jannatda sizlar uchun ziyodalik bor <laughs> nima u ollohni jamolini ko'rish <laughs> mana shu ollohni jamolini ko'rgan <laughs> paytda ha bo'ldi deydi men niyatimga yetdim deydi sen olloh bilan hayotda mashg'ul bo'lgin olloh bilan hayotda mashg'ul <laughs> bo'lgin seni o'lgandan keyingi narsangga o'zi kifoya qiladi bo'lgandan keyingi narsaga kifoya qiladi ya'ni hali buyog'i ko'p ekana ollohu allam shu yerda to'xtaymiz bo'lmasa alayhi va muhammad alhamdulillahi robbil alamin